So'nggi vaqtlarda yo'llarda bolalar ishtirokidagi ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish yuzasidan turli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Kelajak egalari bo'lmish bolalarning salomatligini asrash borasida hozirdanoq qayg'urish zarur. Ta'lim dargohining quyi pog'onasi hisoblangan maktabgacha ta'lim muassasalarida ham qoidalar asosida turli ko'rinishdagi tadbirlar o'tkazilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Yakkasaroy tumani hududida joylashgan Ichki ishlar vazirligiga qarashli Navroz nomli maktabgacha ta'lim muassasasida bo'lib o'tdi. Tadbirda tarbiyalanuvchi bolalar, ota-onalar, tarbiyachi ustozlar hamda Ichki ishlar vazirining o'rinbosari Ikramov Aziz Isroilovich boshchiligidagi bir guruh ichki ishlar organlari xodimlari ham ishtirok etdilar. Bolalar o'zlarining turli chiqishlari, o'yinlari bilan tadbirga yanada quvonch bag'ishladilar. Shuningdek, yo'l patrul xizmati xodimi bilan bolalar o'rtasidagi viktorina tarzidagi savol-javoblar ham juda qiziqarli bo'lib o'tdi. Здравствуйте, как вы должны делать? Правильно. А когда жёлтый? Когда зелёный? Tadbir yakunida namunali, bilimdon bolalarga esdalik sovg'alari va yo'l harakati qoidalariga asoslangan kitobchalar tarqatildi. Yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh kabidir. Bu kabi tadbirlar o'tkazilishi bolalarning hozirdanoq qoidalar bo'yicha yanada bilimlarini oshirishga xizmat qiladi albatta.